Agar yuzlaringizga kosmetologga borib, qanaqadir ampulalarni olayotgan, vitaminlarni olayotgan bo'lsangiz, endi bunga Atomy kompaniyasida bitta yechimni tavsiya qilaman va o'zim foydalanib kelayotgan mana bu Shinoji Ampulni, ya'ni ampulani, 4 xil vitaminli ampulani sizlarga tavsiya qilaman. Hozir kartochkada yozilgan ko'rsatganim bilan, bu agar judayam batafsil ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegramga yozsanglar, nomer qoldiraman. Telegramda sizlarga hamma ma'lumotlarni tashlab beraman, hattoki foydalanishigacha. 4 xil vitamindan iborat. Bu birinchi hafta, ikkinchi hafta, uchinchi, to'rtinchi hafta, ya'ni har haftada alohida ishlatib borasiz bu ampulalarni. Mana 2 haftaligini tugatdim. Bugun C vitamini tugadi. И bugun goldligini ochaman. Kechqurun foydalanamiz. Yuzni albatta chuqur tozalab bo'lganingizdan keyin bu ampulani foydalanishlikni tavsiya qilaman. Mana bunday. Uchinchi haftani ishlatyapman. Effekt bomba, juda ham zo'r. Qaranglar, qanaqa shunaqangi zo'r. Baribir brend kompaniyani mahsulotlari, kiyim-kechaklari hammasi sifat bo'yicha idishlarigacha bilib olsangiz bo'ladi. Mana bunday qilib qo'yamiz. Ochamiz. Buni asli vitamini mana bu tepada qopqog'ida bo'ladi. Ba'zi birovlar shunday ochadida, tashlab yuboradida, siz birinchi mana bu boshqa ranglarda ko'k rangga aylanadi, sariq rangga aylanadi, mana shunaqangi degandangiz, rangi chiqmadi deydi. Rang emas, vitamin mana bu tepasida turadi. Buni ishlatish, ochish mana bunday. Ko'rdingizmi? Bir haftalik 100 dollar. Mana bu ampula, to'rttalik ampula, ya'ni bir oylik 100 dollar. Siz kosmetologga borsangiz, bitta ukolni 80 dollar, 70 dollar eng kamida foydalanasiz, to'g'rimi? Lekin uy sharoitida bu ampulani, bu vitaminni aslida kechqurun foydalanishligingiz kerak. Nega? Yuz chuqur tozalanishligi kerak, yuz poralar ochilishi kerak. Bu vitaminlar asli o'sha terini ichiga kirib borishligi uchun va tinch holatda siz dam olishligingiz kerak. Yuz tozalangandan keyin mana bu yuzda qon aylanish, havo aylanish bo'lgan vaqtda mana bu olayotgan vitaminlaringiz haqiqiy effekt beradi. A siz ko'chada yuzingizni tozalatib, uyga yana kremlarni surtib kelasiz, ko'chada changda kelasiz, quyoshda kelasiz, shamolda kelasiz, yana ishingizni davom etasiz. Eslatib o'taman, yuzni chuqur parvarish qilib tozalash u kechqurun bo'lishi kerak, u uy sharoitida bo'lishi kerak, u tabiiy mahsulotlar bilan bo'lishi kerak, ximikat qanaqadir ukollar bilan emas. Endi buni olamizda.